Ha, bo'la qoling, o'rtoqlar, bizga T-72 haqida gapirib bering. Xo'p, bo'ladi, o'rtoq komandir. T-72 Sovet Ittifoqi tanki bo'lib, bu judayam ajoyib tank. Ha, bilasizlarmi? Uni biz judayam keng ishlatamiz armiyada va maxsus topshiriqlarda. U judayam ishonchli, mustahkam va nima desam ekan, boshqa uni ta'riflashga so'zim yo'q. Xullas, ajoyib tank. RPK pulemyoti bilan jihozlangan. Undan tashqari 125 millimetrli snaryadlardan o't ocha oladi. Ekipaj 3 kishidan iborat bo'ladi. Undan tashqari og'irligi 46 tonnadan salgina ko'p. Zirhi esa ko'p qavatli kombinatsiyalangan bo'lib, judayam mustahkam. Ha, bo'ldi, o'rtoq komandir, gapim tugadi. Nima? Buni kim haydaydi? Ha, haydash mumkinmi? Ha, axir oramizda sen tankistlikka o'qiyapsan. Mayli, unda Leo ham menga yordam bersa bo'ladimi? Nimaga? Yo'l ochishga. Albatta olishing mumkin. Yaxshi, Leo, menga yo'l ochib borasan. Men seni ortingdan haydayman. Aha, faqat bosib ketib qolma. Albatta, bo'la qol, anavi tarafga. O'rmon atrofidan aylanib o'tamiz. Aha, hozir. Yaxshi, o'ta qol. Ketyapman. Bo'pti, men tayyorman. Yura qol. Xo'sh, yaxshi, ana bu yerga. Aha, olg'a. Yaxshi, ketdik. Men ham ortingdan boryapman sekin. Sen jin ursin. Umid qilamanki, hech narsani sindirib yubormadim. Jin ursin. Bir kishiga boshqarish qiyin albatta. Biz Minecraftdamiz, ammo yaxshi tureldan turib boshqarish qiyin. O, Leo sekin bosib ketishi mumkin edi. Jin ursin, qayoqqa ketyapti endi bu? Shoshma, Leo. Jin ursin. Mayli, shu yerdan juda ham tez ketyapmiz, do'stlar. Hozir daraxtlarni ichiga tiqib yuborishi mumkin. Shuning uchun kelinglar, mana shu yerga turamiz va aytgancha hammaga salom, sizlar bilan men Darkman va men Minecraft youtuberman, do'stlar. Biz armiyada hayotimizni davom ettiryapmiz. G'alati eshitilishi mumkin, ammo hammasi shunday. Sizlar so'raganingizdek, mana tank mashg'ulotlari. Xo'sh, Leo ortimda turibdi, demak men ham o'girilsam bo'ladi. Leo, faqat ehtiyotliroq bo'l. Aha, hayda ortimdan. Yo'q, ortingdan borish niyatim yo'q. Hozir men tog'ning tepasiga chiqmoqchiman. Qani, tank yaxshi yurarmikin? Albatta, do'stlar, buni qaranglar. Qordan ham yaxshi ketyapti, faqat biroz chayqatyapti. Jin ursin sekin. U, yo'ma-yo'q, do'stlar, sekin. U tarafga ketib qolmay. O, yo'q, ko'rmay qoldim. Menimcha mana shu tarafga bo'lishi kerak. Ha, do'stlar, bu yerdan otishimiz ham mumkin. O, yaxshi, do'stlar. Umid qilamanki, biror bir fuqarolik samolyotini urib tushirmadim. Masalan, bir kalla amakan ekan. Do'stlar, sekin pastga tushamiz. U jin ursin, yaxshi, yaxshi. Asosiysi yig'ilib tushmaslik bo'ldi, bo'ldi. O, sekin, sekin, do'stlar, do'stlar. Sal qoldi, daraxtga urib yuborardim va bu tankni jin ursin. Do'stlar, bo'ldi. Yaxshi, qaytaramiz va hozir Leoga topshiramiz, chunki navbatma-navbat haydashimiz kerak. Chunki hammamizga tank bitta. Sekin, sekin. Yaxshi, o'rtoq komandir, qaytib keldim. Leo qayerdaligini esa bilmayman. U jang vaqtida yo'qolib qoldi. Yo'qotish katta emas. Undan ko'ra tankdan otishni ko'rsat. Do'stlar, rostdan Leo qani? Mayli, muhim emas. Xullas, otish juda ham oson. Mana bunday qilib otasizlar, yaxshi, lekin o'qlar juda ham kuchli va hattoki relslarni ham bemalol teshib o'tib ketishi mumkin. Shuning uchun ehtiyot bo'linglar. Fuqarolarni otib qo'ymanglar. Bu esa mana bunaqangi tutunli tuzoqlar ortida yashirinishi mumkin va tutun juda ham, juda ham ko'p chiqadi. Ehtiyot bo'lish kerak. Haqiqiy tumanning o'zginasi. O, do'stlar, menimcha Leo shu atrofda. Men buni sezyapman. Agar chiqib qolsa hoziroq albatta. Xo'sh, xo'sh. O, Leo, mana chiqib qolding. Seni Leo, tank haydash navbati seniki, bo'la qol. Qiyin bo'ldi. Yaxshi, men navbatim bo'lsa, bo'ldi. Qani olg'a. O, Leo, jin ursin. Leo, yo'q, meni eshitmayapti ham. Leo. Qayoqqa ketdi bu endi? Jin ursin. O, Leo, urib yuborma. Hoy. Leo, sekin. Leo, jin ursin seni. Leo, o yo'q. O, sekin. Leo, faqat meni ezib ketma. Leo, jin ursin, do'stlar, hozir bu ahmoq meni ezib yuboradi. Bunga shubha ham, o, aytganimdek bo'ladi, jin ursin. Do'stlar, do'stlar, daraxtlar ortiga, daraxtlar ortiga. Leo. Yaxshi ham bu ahmoqning qo'lida snaryad yo'q. Aks holda hozir hammamizni portlatib yuborgan bo'lardi. Lekin unda tumanli bomba bor va jin ursin. Yaxshi pulemyotdan ham otishi mumkin, ammo albatta bu yerdagilar xalasoy o'qlar zarar yetkazmaydi. Shuning uchun Leo, bo'ldi, tankdan tush. Leo, meni eshityapsanmi? Leo, jin ursin. O, Leo, Leo, sekin. Sekin, meni yiqitib yuborishing mumkin. Oyog'imni sindirmoqchimisan? Jin ursin. Yaram, sekin, Leo, nimalar qilyapsan? Leo, jin ursin, meni eshitmayapti, yaramas. Ah, mayli. Ana endi toqqa ketdi. Ajoyib, Leo. O, yo'q, hozir ko'zimdan yo'qolsa jin ursin. Sekin, sekin. Do'stlar. Ha, sal qoldi, sal qoldi. Avtomatim ilinib qolib, meni tortib ketardi. Yana otyapti. Jin ursin, komandirdan gap eshitishman. Leo, tumanli bombalarni ishlataverma. Leo meni eshitmayapti, do'stlar. Oldiga chiqib borishga ham qo'rqaman, chunki bosib ketishi mumkin. To'xtab qoldi, menimcha yoniga borsam bo'ladi. Ha, yo'q, to'xtamabdi. Bu yigitga tanklarni va umuman texnikani ishonib bo'lmaydi, do'stlar. Sekin otib qo'ymasin meni. Menga qaratyapti. Menga, do'stlar, qaratgani yoqmayapti. Hoy, Leo, bo'ldi. Juniorson, otma. Leo, o'qlar холостой bo'lsa ham juda ham qattiq tegadi. Leo, Juniorson seni. Menimcha, shuncha vaqtdan beri terisini rangi tufayli uni xo'rlaganimiz uchun qasos olmoqchi, ammo Juniorson Leo, o yo'q, Leo, Leo bo'ldi. Do'stlar, bu bo'ldi qilmaydiganga o'xshabdi. Leo, agar to'xtamasang, seni otib tashlayman, albatta. Albatta, o'qlarim холостой, lekin og'ritishi aniq. Qani, mana ular qol. Juniorson axir zirhimchasi bor, boshda ham kaska bor, tegmasligi aniq. Yerni teshib tashladi. Yaxshi ham hitlarga tegmayapti. Leo Juniorson, bo'ldi, Leo, texnikadan tush. Tush. Tush Nimaga? tezroq. Nima bo'ldi? Hammamizni qo'shib hisoblaganda o'ldirishingga oz qoldi. Shuning uchun bo'ldi, tush. Yaxshi, Leo, yaxshi. Bo'ldi, qochchi. Do'stlar, yaxshi. Ah, mayli. Leo, bilasanmi, endi senga texnika yo'q, shuni bilib qo'y. Qani, yaxshi, janob komandirning yoniga qaytyapti. Buni qara, hamma yerni teshib tashlading. O'rtoq komandir, yo-mayo. O'rtoq komandir, o'zingiz ko'rdingiz Leo nima qilganda, unga texnikani ishonib bo'lmaydi. Sen esa qarab haydashni turishing endi kerak edi. o'rganyapman, Nima uchun? buncha. Axir sen ayting Leoni o'zing bilan olishingni. To'g'ri, lekin to'g'ri, lekin xuddi shunday lekin bo'ldi axir siz hammasi, aytingiz haydashing mumkin deb. To'g'ri, ammo seni do'sting va sen aytding men bilan Bir bo'lishing deb. hamma uchun, Axir hamma Leo uchun. Endi nima bo'ladi? Endi tank haydashdan chetlatasizlar. Sen ham, sen ham. Yo'q, axir o'rtoq komandir, men aybdor emasman. Leo hammasiga aybdor. Yo'q, Leo, endi sen deb tanksiz qoladigan bo'ldim. Jin ursin. Mana senga do'stlik. O'rtoq komandir, balki kechirarsan ikkovimizni ham yoki bitta menimi? Sizlar faqatgina piyoda qo'shinlari bo'lib emas, desantchilar hamsizlar. Shuning uchun ham hozir samolyot qo'nadi. O, rostdan ham yuk samolyotimi? Ha, desantchilik qilsak, demak, undan sakrashimizga to'g'ri keladi. Men balandlikdan qo'rqaman, do'stlar. O, yo'q. Jin ursin. U sekin, do'stlar. Yumshoqqina qo'ndi. Yaxshi, yaxshi. Qiziq. Yigitlar, orangizda balandlikdan qo'rqadiganlar bormi? Yo'q, men qo'rqmayman. Men ham. Ha, men esa qo'rqaman. Qanday sakrashimni ham bilmayman. Samolyot ichida quti bor, unda esa parashyutlar. Sakrangizdan so'ng uni shunchaki taqib olasizlar, bo'ldi va yumshoqqina qo'nasizlar. Orangizda 1 kilometrlik farq bilan har biringiz sakraysiz. Shu yerga g'arbga qarab kelishingiz kerak bazaga. Bo'ldi, eshiklarni ochishingiz mumkin. O'rtoq komandir, men birinchimanmi? Aha. Xo'sh, yaxshi, har doimgidek men birinchi va jin ursin. Do'stlar, umid qilamanki, menga omad tilaysizlar va sakrash unchalik qo'rqinchli bo'lmaydi. Yigitlar, omad tilaylar menga. Omad der, biz senga ishonamiz. Katta rahmat, katta rahmat. Va bo'ldi. Shu bilan hikoya tugadi. Ha, ajoyib der. Endi esa sakrash vaqti. Yo'q, shunchalik tezmi? Aha, yetib keldik. Ha, xo'p bo'lar, o'rtoq komandir, sakrashga tayyorman. Shunchaki tavakkal sakrab yuboraman. Mayli, menga omad tilang. Omad. Yaxshi. Eshikni ochishingiz mumkin. Yo'ma-yo'q. Mayli, do'stlar. 1, 2, 3. Sakra olmayapman. Bo'la qol. O, janob komandir, iltimos, itarmang. Yo'q-yo'q. Do'stlar, do'stlar, do'stlar. Jin ursin, parashyut, parashyut, parashyut ochilmayapti. Yo'q-yo'q, o'chir, o'chir, o'chir. Ajoyib, do'stlar. Do'stlar, yaxshi. Menga yoqyapti. Ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas, yerga Do'stlar, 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 hozir qo'namiz, qo'namiz. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. O, ajoyib. Yana bir bora sakrashni xohlayman. Endi esa parashyutni yechib qo'yaman va bilasizlar nima qilishim kerak? Endi g'arbga qarab bir necha kilometr yurishim kerak bazamizga. Mayli, do'stlar, hozir uxlab olaman va ketdim. Agar hayvonlar chiqib qolishsa, xeyterlar ko'rinishaki otib tashlashi mumkin bo'ladi. Yaxshi, xeyterlar ko'rmayapti, bo'ldi. Demak, ketsak bo'ladi. Ajoyib. Mayli, umid qilamanki, kechgacha yetib olaman. Chunki bazagacha qancha yurish kerakligini bilmayman, do'stlar. Hozir, hozir, hozir sohil bo'ylab ketaversam yetib olishim kerak. Ha, bo'ldi, mana. Do'stlar, yaxshi. Ha, do'stlar, kechgacha yetib olishim aniq. Bilasizlarmi? Qo'lim баг bo'lib qoldi. Mayli. Do'stlar, menimcha parashyutni ham so'rashganda, chunki bizda juda ham ko'p mashqlar bo'ladi va o'ylashimcha sizlar nima mashq yozsangiz, shu mashq bizda bo'lsa kerak. Shuning uchun ham kommentariyada yozib qoldiringlar, nima mashqlarni ko'rishni istagan bo'lardingiz va men agar bizda aynan o'sha mashq bo'lsa, sizlarga ko'rsataman va nima desam ekan, shu bilan mashqlarimiz cheklanib qolmaydi. Bizda bundan tashqari juda ham ko'p mashqlar bor, faqatgina men sizlarga aynan qaysi biri qiziqligini bilmayman, shuning uchun ham sizlar yozib qolishingiz mumkin. Shunda men sizlarga ko'rsatishim mumkin bo'ladi, do'stlar. Ha, hozir esa bazaga yo'l olaman. Ay, jin ursin. Voy, yetib keldim nihoyat. Do'stlar, yaxshi tankni ko'ryapman. Yuk mashina, yigitlar va bo'ldi. O, ustunlar qani? Nimaga hammasini yig'ishtirib borishibdi? Assalomu alaykum, o'rtoq komandir, murojaat etishga ruxsat eting. Oh, va alaykum, ruxsat. Parashyut og'ir ekan, undan tashqari nihoyat yetib keldim. Nimaga hamma narsani yig'ishtirib oldinglar? Ha, bazaga qaytyapmiz. Yo'q, e. Leo qani? U hali qaytib kelgani yo'q. Ha, shunaqami? Mayli, unda bugunoq qaytamizmi? Ha, ertalabgacha bazada bo'lamiz. Afsus, demak, dala o'quv mashg'ulotlari tugayapti ekan. Afsus, do'stlar, afsus, lekin menga juda ham yoqqan edi. Demak, afsuski, endi sizlar yozib qoldirgan mashqlarni bajara olmasa kerak. Lekin menimcha bazada ham biror nima bilan shug'ullansa kerak. Hozir mana bularni hammasini yig'ishtirib olaman, chunki o'zim qo'ygandim. Ungacha esa, do'stlar, sizlar bilan xayrlashishga majburman. Bazada ko'rishguncha xayr, hammangiz sog' salomat bo'ling.